Avvalroq sahifamizda taraqqiyot strategiyasi markazi tashabbusi asosida Markaziy Osiyo doirasida olib borilayotgan tadqiqot muhokamasiga kirishilgani, unga Qozog'iston va Qirg'izistonning nufuzli tashkilotlari ekspertlari hamda Peace Nexus jamg'armasi va Rollenberger Consulting tashkiloti vakillari ham jalb etilgan haqida xabar bergan edik. Muhokamalar mavzusi va erishilgan natija xususida endi batafsil tanishish imkoniga egasiz. O'zbekiston Respublikasining tashqi siyosatida Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan transport aloqalarini mustahkamlashning muhimligidan kelib chiqib, Taraqqiyot strategiyasi markazi Peace Nexus fondi bilan hamkorlikda mazkur yo'nalishda tadqiqotlar o'tkazish tashabbusini ilgari surdi. Mavzu Markaziy Osiyoning rivojlanishida transport yo'laklarining roli va holati. Mavzu bo'yicha amaldagi holat, chegaralarni kesib o'tishga ko'p vaqt sarf etilishi, samarasiz va keraksiz bojxona tartiblari amal qilishi, hujjatlarni rasmiylashtirish ning standart talablari mavjud emasligi, geografik joylashuv va zaif rivojlanayotgan infrastruktura hamda logistika fonida Markaziy Osiyo davlatlari uchun iqtisodiy imkoniyatlarning 50%dan ham foydalanish imkonini bermasligi, transport koridorlari bo'ylab me'yoriy uyg'unlik mavjud emasligi, amaldagi standartlar orasidagi farq, ayrim davlatlar chegaralari to'liq demarkatsiya qilinmagani natijasida mintaqalararo savdo umumiy savdoning 5%dan oshmasligi, islohotlarga muhtojlik mezonlari, 2050-yilga borib yuk o'tkazmalari ayrim transport yo'laklari bo'yicha hozirgiga nisbatan 3 barobar oshadi. Bu esa mintaqa infrastrukturasiga yaxshigina qo'shimcha bosim o'tkazishi mumkinligini anglatadi. Markaziy Osiyoning global ishlab chiqarish xomashyo zanjiriga integratsiyalashuvini ta'minlash talab etiladi. Xitoy va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi hamda Osiyoning o'zida ichki savdo munosabatlari hajmi ortishi, Xitoyning janubiy provinsiyalarni rivojlantirishga qaratilgan intilishi Markaziy Osiyo davlatlari uchun global qiymat zanjiriga qo'shilishga yangi imkoniyatlar eshigini ochishi mumkinligi, Yevropa va Osiyo o'rtasida tranzit savdolari hajmi ortishi kutilayotgani, Markaziy Osiyo davlatlari asosan energiya mahsulotlari va xomashyo eksport qilishi, 2030-yilga borib xalqaro tashuvlar hajmi 60%ga, 2050-yilga borib esa 220%ga ortishi, Xitoy va Yevropa o'rtasida savdo oqimi 2030-yilda 2050-yilda esa 5 barobar ko'payishi. Maqsad savdo transport sohasida aloqadorlikni ta'minlash orqali mintaqa raqobatbardoshligini oshirish, savdo xarajatlarini kamaytirish, savdo hajmini oshirish, iqtisodiy rivojlanishni ta'minlash, transport yo'laklari mintaqa davlatlari uchun ijtimoiy integratsiyalashuvga xizmat qilishiga erishishdan iborat. Bu boshlanishi. Sanab o'tilgan holatlar esa albatta tizimli va professional yondashuvni talab etadi. Bu borada darhol xulosa qilish va taklif berish ham o'rinli emas, zero mintaqaviy masala uning ishtirokchilari o'rtasida teng va keng muhokama qilinishi, o'rganilishi va umum manfaatlarni inobatga olgan holda ishlab chiqilishi lozim. Loyiha maqsadi ham shu jihatlarni chetlab o'tmagan holda sohani zamon talablariga moslashtirishdan iborat. Shu bois 3 kun mobaynida bu borada olib boriladigan tadqiqotlar metodologiyasi muhokama qilindi va ishlab chiqildi. Yagona holat shuki, dastlabki muhokamalarda turli obyektiv va subyektiv sabablarga ko'ra Tojikiston hamda Turkmaniston vakillari ishtirok etishmadi. Ammo tadqiqotlar uslubi ularga ham markaz tomonidan tegishli tartibda yuborilishi ustida ishlar davom etmoqda. So'z ishtirokchilarga. Для нас вот партнёрство с центром стратегии Taraqqiyot strategiyasi markazi bilan hamkorlik biz uchun g'oyatda muhim. Hamkorligimiz 2 yildan beri davom etib kelmoqda. Bu birgalikdagi ikkinchi loyiha. Uning o'ziga xosligi va maqsadi Markaziy Osiyo davlatlari orasidan ekspertlar guruhini shakllantirishdan iborat. Unda ekspertlar guruhi tomonidan mintaqada transport yo'laklari bo'yicha yuzaga kelgan muammolar, imkoniyatlar, yo'laklarning rivojlanishida mintaqaviy xavfsizlik va umuman uning mintaqa ichki va tashqi aloqalarga qanchalik ta'sir qilishi o'rganiladi. Bizning hududlarimiz nafaqat davlatlar majmuasi, balki o'zaro yaxlit uyg'undir. Shuning uchun transport yo'laklari bo'yicha tadqiqotlarni birgalikda amalga oshirish maqsadga muvofiq. Xitoyning bir makon bir yo'l loyihasi ta'sirini tahlil qilish va umuman olganda butun mintaqa uchun qaror qabul qiluvchi shaxslarga tahlilimiz asosida qanday tavsiyalar bera olishimiz mumkin? Mana shu
Ular loyihamizning bosh maqsadi sanaladi. Ilk uslubiy seminar mobaynida ushbu tadqiqotning metodologiyasi, guruhlar o'z davlatlarida tadqiqotni qay shaklda olib borishlarini muhokama qildik. Oktyabr oyida yana bir bor Toshkentda taraqqiyot strategiyasi markazida uchrashamiz. Unda birgalikda bajargan ishlarimizni tahlil qilamiz va transport yo'laklarining davlatlarimiz uchun qanchalik lozim ekanligini muhokama qilamiz. Bir to'xtamga kelishga harakat qilamiz. Har bir davlat nomidan kelgan ekspert loyiha borasida qilgan izlanishlarini yozma ravishda taqdim etadi va muhokamaga qo'yadi. Nazarimda bu uchrashuv bahs, munozara va tortishuvlarga boy bo'ladi va albatta mintaqa uchun o'z mevasini beradi. На самом деле данное мероприятие. Бу ғоятда муҳим аҳамиятга эга тадбир. Гап шундаки, 2018-йилда Марказий Осиё давлатлари етакчилари минтақани кооперация қилиш ғоясини илгари сурдилар. Ушбу масала ўтган асрнинг 90-йиллари аввалида ҳам кўтарилган эди. Бу борада Ўзбекистон ўзининг катта ҳиссасини қўшган бўлишига қарамай, айнан бугунга келиб Ўзбекистоннинг ташқи сиёсатдаги очиқлиги Марказий Осиё кооперациясини ривожлантиришга туртки берди. Бир макон бир йўл Марказий Осиё ҳудуди орқали Европа, Туркияга чиқишни таклиф qiladi. Bunda Markaziy Osiyo transport yo'lagini mustahkamlashdagi birlashuv g'oyatda muhimdir. Biroq Markaziy Osiyo mintaqasi kooperatsiyasini yagona mintaqaga aylantirish suskashlik bilan ilgari siljimoqda. Aytaylik, bugungi kunda har bir davlat Xitoy bilan ikki tomonlama ko'rinishda qandaydir transport logistika loyihalarini rivojlantirmoqda. Ammo ushbu masala yuzasidan mintaqaviy ahamiyatga ega bo'lgan, faqatgina muhokama qilish bilan cheklanmay, balki qandaydir umumiy loyihani amalga oshirishga qaratilgan harakatlar kuzatilmadi. Hatto biror ma'ruzadan Markaziy Osiyoning mintaqaviy siyosatiga e'tibor qaratilgan davlat loyihalarini olish ham Ana shu bo'shliqni to'ldirish nuqtai nazardan bu loyiha muhim qadam. Albatta, bunda ikki asosiy qo'shnimiz Tojikiston hamda Turkmanistonning ham ishtirokini ko'rishni istar edik. Bugungi kun tartibida Xitoy, O'zbekiston, Qirg'iziston temir yo'lini qurish masalasi ham turibdi. Mazkur loyiha ham g'oyatda muhim bo'lib, u Turkmaniston yoki Janubiy Osiyoga yo'l ochadi. Ushbu masalani hal etishda Turkmanistonning ishtiroki zarur sanaladi. Shu bois keyinchalik umumiy ko'rinish, tavsiyalar, qandaydir umumiy loyihalarni amalga oshirish uchun Turkmaniston va Tojikiston ekspertlari ishtirokini ham ko'ramiz degan umiddamiz. Va albatta ushbu loyiha bilan chegaralanib qolmay, balki uni davom ettirish lozim. Могу сказать, что инфраструктурных проектов. Ochig'ini aytganda, Markaziy Osiyodagi har bir davlatning iqtisodiy manfaatlarini hisobga olgan holda transport yo'laklarining infratuzilma loyihalarini yetarli darajada taqdim etish mumkin. Biz ushbu aniq infratuzilma loyihalari bilan ishlaydigan tahliliy guruhlarni shakllantirish masalalarini ham muhokama qildik. Ularning har biri Markaziy Osiyo davlatlari uchun g'oyatda ahamiyatli bo'ladi. Demak, biz taxminan 5 ta loyihani olamiz va har bir ekspert 2 oy davomida mazkur infratuzilma loyihalarini chuqur tahlil qiladi. Keyin ushbu loyihalarning samaradorligini muhokama qilishimiz, har bir davlatga tegishli loyihalar bo'yicha o'z tavsiyalarimizni berishimiz lozim. Shuningdek, davlatlararo tahlillardan tashqari asosiy maqsadlarimizdan biri bu mintaqaviy darajada tavsiyalar berishdan iborat. Ya'ni mintaqa darajasida ko'rib chiqiladigan barcha loyihalarni umumlashtiramiz. Markaziy Osiyoda bugungi kungacha bu kabi muloqot maydonchasi mavjud emas edi. Bunday infratuzilma loyihalarini tahlil qilish faqat xorijiy tahlil markazlari tomonidan amalga oshirib kelingan. Biz ham mazkur yo'nalishda o'z ishimizni davom ettirmoqchimiz. Shu munosabat bilan doimiy ravishda yo forum yoki tahliliy guruh ishini yo'lga qo'yish taklif etilmoqda. Bu o'z navbatida o'zaro hamkorlikni rivojlantiradi va mustahkamlaydi. Biz Markaziy Osiyoning umumiy hamkorligini muvofiqlashtirmasdan turib, bu masalalarni ko'rib chiqa olmaymiz. Shuning uchun ushbu yo'nalishda kooperatsiya zarur deb hisoblaymiz va bunday ekspertlar darajasidagi uchrashuvlar nafaqat O'zbekistonda, balki Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston respublikalarida ham o'tkaziladi degan umiddamiz. Xulosa o'rnida. Demak, mintaqadagi barcha mamlakatlar iqtisodiyotining muhim tirgaklaridan bo'lgan transport yo'laklarini zamon talablari asosida takomillashtirish borasida keng ko'lamli tadqiqotlarga start berildi. Taraqqiyot strategiyasi markazida bo'ladigan navbatdagi uchrashuvda aniq reja va takliflar shakllantirish yo'lida izlanishlar boshlab yuborildi.